Sizga bitta haqiqatni aytsam yoki bir narsa so'rasam, to'g'risini aytasizmi? Boshlang savolingizni. Faqat vijdonan to'g'ri aytishingiz kerak. Xo'p. Men bilan mana dushanba tongida Shirchoy dasturida ertalabdan sizga boshlovchilik qilish yoqadimi? Rostini aytishim kerak. Rostini. Ba'zan ha, ba'zan yo'q. Ba'zan ha, ba'zan yo'q. O'zi aslida sizning yaxshi boshlovchimanmi, nima deb o'ylaysiz? Hozir endi maqtov eshitgis kelyapti-da. Yo'q, men shunchaki haqiqatni so'rayapman. Shuni aytmay qo'ya qoling. Mayli, boshqacharoq savol beraman. Qaysi jihatlarim yoqmaydi sizga? G'ashingizni keltiradi. Yana jimsiz. Mayli, nima ham derdik. Endi men savolni boshlayman, siz javob berasiz. Qanaqa savol? Xuddi hozirgidaki. Yo, bilasizmi, bu savollar hozircha shart emas, chunki ko'rsatuvni alo kayfiyatda boshlashingizni xohlayman, lekin baribir javob beraman, faqat ko'rsatuv so'ngida. Bu savollar kayfiyatni tushiradimi? Bilasizmi, javoblar kayfiyat. Har doim shunaqa deb qochib qolasiz. Javoblar kayfiyatni tushirishi mumkin. Undan ko'ra teletomoshabinlarimiz bilan salomlashamiz. Assalomu alaykum. Bizni qadrdonlarimiz, Milliy telekanalining aziz muxlislari, dushanba tongida siz bilan didor ko'rishib turganimizdan juda ham xursandmiz. Haqiqatni sevuvchi insonlar, boshlangan kuningiz xayrli bo'lsin. Assalomu alaykum. Yolg'onni yaxshi ko'rmaydigan aziz do'stlar. Juda ham yaxshi. Feruza, bugun bilasizmi, ko'proq mana shu haqiqat haqida, yolg'on haqida, haqiqatni yuzaga chiqarish haqida ko'proq gaplashamiz. Sardor, men tezda badan tarbiya mashqlarini bajarib, asablarimni joyiga keltirishim kerak. Unda hammamiz birgalikda bajaramiz. Marhamat, bizda fitness daqiqa. Barchaga salom. Mening ismim Diyora. Bugun sizlar bilan sog'lomlashtirishga oid bo'lgan mashqlarni bajaramiz. Ya'ni nafas olamiz, nafas chiqaramiz. Bu mashqlar 4 marotaba qaytariladi. Bu mashqlarni sportdoshlari bilan ham davom ettirish mumkin. Birinchi mashqimizni boshlaymiz. Ko'rishguncha. Mahoratli radio va teleboshlovchi Muzaffar Mirzabekov hamda estradamiz vakili Muzaffar Mirzarahimov bugun studiyamizga tashrif buyurishgan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Muzaffar aka, assalomu alaykum. Shukr deyik studiyamizda. Vaqt bo'linglar. Yaxshi keldinglarmi? Rahmat. Sizlarni ertalabdan ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Muzaffar ismli insonlarimiz san'at olamida juda kamchilikni tashkil qilar ekan. Endi o'zi yaxshi narsa kam bo'ladi-da. Aslida Muzaffar ismi nima ma'noni bildiradi? Muzaffar ismi hamisha g'olib
همیشه غالب؟ همیشه غالب. غالب قازون شخص. شانی چونم هر دوام غالب چکور کرده. مزخرف کرد. بر نیچی یلی بوده هر دوام غالب چکرده. هیچ بر مغلوب بگه لر نکور مگه. خازر سس خیو کوین دیت وقت. خیو کوینه قلگان اویل لرم. از خنک بر لایخ قیام وسیز رادیو ده یا کی افیر لرده خم است اوزیز غالب بولس. این ده کیم در غالب بولش کرده گو. چونی چون اوزیز که غالب لینه. یکی لب قوی خالص جدیم یخشه. بر نرسن سورا مخچه. من اسمی اینگیز نه کیم قوی گن اگر سر بولیزه. اسمم نه آنم لقوی گلل. کیم یادر خواست قلب قویش گم یا کی؟ یا شو بالم خیات ده همیشه غالب بوسن. دب مزفر بیکت اسم قوی گلل. کت رحمت. مزفر سزده چی؟ من ده هم خودشون لقوی آنم قوی گلل اسمم ما. مزفر اکی من اوز اصل ده بیت سوال هر دایم میانه قزقتره ده جواب بیارش که اوزیز بر کندرک برسیز نمو اوچون من شو باشلوچیلر اوز بیک باشلوچیلرن آرسی ده اصل ده یلدوز باشلوچیلر کم البته بونه اوز گرش سبب لر بار کب باشلوچیلر کتاب اخمید انه اوشان چون یلدوز حالی که بر گپیز بار کنه میده این یخش خامی اوینموز خامیسه بو کتاب بو کتاب انه حقیقتا چونکی اگر انسان خانچالی اوشه باشه اوز نوسته ایشلر گسکیسه تنقلی با گسکیسه کپرا کتاب اوخش کرد اوز اصل ده منه بز بالا لگیمز ده مزفره که هم میشتی کت ده باگیمز برقنچ رادیو لده فعالیت یورتگانسیز حقیقتن خم اوشه وقت ده منه باشلوچینه یوزه افیر یوزه کرمگم رادیو باشلوچینه لیکیگن اونه بر اشتن چکشنه خانچه مخلیسلر کتب روشگن خانچه خطلر کگن منه یلدوز دی باگن توب بطور منش رحمتلی استازم اوزبیکستان خزمت کرسگنش ابتگم اصافت زور گپلر بولرده علی بو من راستی کسیم شاگردم من برنسی حیران قولم من قنق قلب دیلی یزنی کرمگن آدمل رادیو دی گپلش اوتره سرده بو قیم نرسه دی تلیزر ده مسان چیزی کوره ده رادیو ده اوش آدمل بلن میلب آدمل بلن گپلشیز کری ارتلب ده مسان چی کیفیتی زیو بس کرب تحصورس خرشیز کری بس ایشین آرکست اوش کیفیت تشب کرب پزیدیف بولیب السلام علیکم سیز آدمل وای وای جا زورو کیفیت دید دی بگی سلام علیکم دیگن نکنه اوشانچن بربر کیفیت باشکه آدمل ملاقات کرمستن تو ملاقات کلش بجده هم خیلی حقیقت تنه من خواننده لرمزده بیت قوشق ایتسه بطن اوزبیکستان بردن اگه تنشی ممکن مزفر ده بخالت کزتلگن لاله جان قوشلرده من راست دیده من جده هم یخش کارم حتی که بو قوشق شونه قنگی بر اممالش کندن منشو قوشق سبب کنسرت هم بیرلده تو رو مزفره که حقلر دوستگی سنت سرایده کتومگن دیزه لیکنه هر دایم از تقدر گیشانه من من حیاتون دو بارش گره گیز شونه قنرسه شو کنسرت قوشم من ولی من شو انمگی یتب کلدم من بس بندن جده هم خورسم بس حاضر بلکه موشه نرسه بوگن چونم سس شرچه های ستودیاسی که تشریف بیردیس بس دوامه چیمز کرک شرط لرمز گوتشمزدن اول باله لر سخیفه سبار بزده
Muzaffar aka, mana hozir farzandlaringizni suratlari bor. Telefoningizda bor, ayolingizni telefonlarida bor. Sizning suratlaringiz kimda bor? Bolaligingizdagi. Mani bolaligim suratlarim oyimlarda bor. Bormi? Uyda bor. Oyimlar telefonlarida yo'q, o'zlarida bor, saqlab qo'yganlar telefonda. Lekin juda sanoqli. Juda sanoqli. Men o'zim ham telefonimda bolaligimni tushgan rasmimni qo'yib qo'yganman. O'sha 6 yoshli paytimda tushgan rasmimni. Ko'pchilik ko'rib, "O'g'lingizmi?" deydi o'sha Telegram sahifamda yoki Facebookda, Twitterda rasmni qo'yib qo'ygan ko'rib, "O'g'lingizmi?" deydi. "Yo'q, o'zim desam, o'g'lim g'irt menga o'xshaydi." Muzaffar aka, sizchi? Endi menda bizda uyda albomlar, endi albomlarda bor uyimizda onamda. Lekin juda ham kam, bitta yoki ikkita. Yo'q, nimaga? Juda ko'p rasmlarim bor. Studiyamizga tashrif buyurgan mehmonlarimiz bilan shartlarimizni boshlaymiz. Shirchoy dasturi dushanba tongining eng kulminatsion nuqtasi. O'zi aslida Muzaffar aka, biz sizni bir imtihon qilishga yoki bir tekshirib ko'rishga umuman haqqimiz yo'q, huquqimiz yo'q. Shunchaki bir san'atingizni bir burchagidan bir bahramand bo'lishni xohlaymiz va kayfiyatni ko'taramiz bu orqali. Kimdan boshlaymiz? Endi xonandalardan boshlaylik. Xonandalardan endi akamdan boshlaymiz. Muzaffardan boshlaymiz. Muzaffar aka, keling, siz o'tirib turing. Bo'ldi. Balkim siz ham bu shartda bemalol ishtirok etaverasiz. Xonandalardan nima so'rashimiz mumkin? Qo'shiq so'raymiz. Muzaffar akamga bering shu mikrofonni. Agar Muzaffar aka bir hayotingiz davomida qo'shiq aytganmisiz? Men qo'shiq aytganman. Endi men qanaqa xonanda bo'lib, hali notalar bilan, ovchilar bilan emas, hip-hop yo'nalishida ijro etganman. Hozir hammamiz birgalikda karaoke ijro etamiz. Variant tanlash imkoniyati bor Muzaffar aka. Bugungi estrada olamiga murojaat qilamiz. Bizda Shohruh Xon bor, Alisher Fayz bor, Ummon guruhi, Tohir Sodiqov, bolalar, Muzaffar aka yoshligingiz. Tohir Sodiqov ijrolariga bir do'stim. Tohir Sodiqov ijro etamizmi? Aka, xayolim senda. Xayolim, o'zi shuni o'ylab turdim hozir. Xayolim senda. Kimda xayolingiz mana hozir? To'g'risini ayting. Hozir xayolim tezroq tugasin degan xayolim. Xo'p, boshladik unda. Ketdik, boshladik. Bolalar guruhi O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Tohir Sodiqov ijodlaridan xayolim senda. Majbur qilgan mehrimni qozongan va unga javob bermagan go'zalim men iqror bo'ldim shunga o'xshamaysan hech kimga go'zalsan sen sevaman balki men shunga seni shunga majbur qilgan mehrimni qozongan va unga javob bergan go'zalim degan joy bo'lar. Muzaffar aka, yeting. Xayolim senda, xayolim senda, xayolim senda, yonimda visoling. Hozir Muzaffar Mirzarahimov tish shifokoridan kelyaptilar. Qaysi tish og'riyapti, shuni ham to'liq aytilik. Chap tomonning uchinchisi deydi. Chap tomon. Endi aql tishimni oldirdim, shunga ozgina uzr so'rayman tomoshabinlardan. Ortiqcha haligi harakat qila olmayapman.
Xo'p, odatda nimaga aql tishni oldirishadi odamlar? Shu savol qiziqtiryapti. Aql ko'payib ketgandan keyin oldirish. Shuning uchun bu tishi chiqishini kutib yashayotganlar qancha hozir? Xo'p, biz davom etishimiz kerak. Muzaffar aka, marhamat, o'tirasiz. Rahmat. Muzaffar aka, bizlar navbat. Muzaffar akam sahnaga chiqdilar. Muzaffar aka, mana boshida ham aytib o'tdim, Muzaffar aka siz ham eshitgan bo'lsangiz kerak, yoshligimizda ha yo'q o'yini yoki bir qancha loyihalarni mazza qilib bir tegiga o'tirib eshitganmiz va mazza qilganmiz. Mana shu loyihalarni eshitib katta bo'lganmiz. Muzaffar akam qilgan loyihalarning ichida eng yoqqani qaysi biri? Eng yoqqani ha yo'q. Ha yo'q. Ha. Siz Muzaffar akamga qo'ng'iroq qilib o'ynab ko'rganmisiz? Yo'q, yo'q, o'ynab ko'rmadim. Tushunmagansiz? Yo'q, yo'q, yo'q. Nechta qo'ng'iroq bo'lardi o'shanda? O'shanda hisoblashgan 1998-yil 1 daqiqada 100 mingta qo'ng'iroq bo'lardi. Qoil 100 mingta, ya? 1 daqiqa ichida. 1 daqiqa ichida bu. Xo'p, biz hozir ha yo'q o'yinini o'ynamoqchimiz. Loyiha muallifi o'zingizsiz, o'zingizdan so'raymiz. Shunda biz boshlovchi bo'lsak maylimi hozir? Bemalol. Ha, bemalol. Bemalol. Huquqlarni olding. Buni bir katta show qilsa ham bo'ladi. 3 daqiqa vaqt berasiz odatda? Albatta. Vaqt ketdi Muzaffar aka. Chiroyli kiyinib kelibsiz bugun-a? Qizil ko'ylaklarni yarashganini qarang. Har doim bir sizni ko'rganimda boshqacha uslubda kiyinadigan yoshlar bo'lib kiyinasiz, kiyinishni yaxshi ko'rasiz. Bittarinda qari dedim men sizga. Yo'q, qari demadi, lekin nimaga har doim bir yoshlar bo'lib kiyinishga harakat qilasiz? Albatta, zamon bilan hamnafas bo'lish kerak. Zamon bilan hamnafas bo'lish bu sizni fikringizcha yaxshimi? Albatta. Xo'shingizmi? Endi zamon bilan hamnafas bo'lish kerak, lekin yarashgan kiyimni kiyish kerak-ku, yarashmasa-chi? Shunaqa joylari ham bor. Nimaga O'zbekiston va Qoraqalpog'iston xalq artisti G'ulom Jilkan Yoqub har doim yosh yuradi? Nimaga? Men ustozimla. Ana. Siz G'ulom Jilkan aka ustozingizmi? Albatta. Ammo faqat o'ylardim, Obid Asan ustozlari deb o'ylardim. Mirzabek ham, Xolmedov, To'xtamurod aka, Azizov ustozim. Shirchoy ichib ko'rganmisiz? Ichganman. Qachon ichgansiz oxirgi marta? Oxirgi marta 1 hafta bo'ldi. Hozir ham shirchoy ichaman deb keldingizmi? Bo'lsa ichardim. Bo'lmasa-chi? Bo'lmasa ichmayman. O'zingiz tayyorlaganmisiz hech? Albatta. Nimaga faqat albatta deysiz? Nima deyishim kerak? Javob beraman yoki yo'q demaysiz? Savolingizga javob beraman. Xo'p, hozir qayerdan kelyapsiz? Hozir uydan. Uydan. Uydan to'g'ri bu yoqqa keldingiz. Albatta. Yo'lda hech qayerga to'xtamadingiz? To'xtamadim. Hozir svetoforda to'xtadim. Ha, svetofor to'xtadingiz. Bu yerdan chiqib qayerga ketasiz? Xudo xolasi uyga ketaman. Uyga ketasiz. Yana uygami? Juda bir uyim joyim deydigan. Ha. Uyim joyim demasa boshqa nima deyish kerak? Feruza gapiring, Muzaffar aka gapiring. Siz bas kela olmayapsiz-ku? Yo'q, meni e'tiborimni tortgani bu qizil divanga moslab kiyib ketdilar ustingizni. Shunaqa kiyib keldingizmi? Menimcha ko'rsatuvni oldindan ko'rib kiyib kelganlar. Soatingiz divanmi? Ha. Yo, divanga moslab turib kiyib kelgansiz. Qizil ko'ylagingizni. Qizil ko'ylagim uyda qizlarimdan so'radim. Nimaga? Nimani kiyitsam, Adajon, mana shu qizil ko'ylagingizni kiying, chiroyli ko'rinadi. Har kun ertalab doim bahoriy kayfiyatda yurasiz-u deyishdi. Har kun ertalab qizlaringizdan so'rab kiyim chiqasiz. Albatta, albatta. Qizlarim mana shaxsiy dizaynerlarim. Oldindan bilmaganlar-ku, baribir. Yo, bilganmilar yo. Nimani? Siz chalqib bet turing. Yana qanaqa rang ko'ylaringiz bor? Ko'p, ko'p. Masalan, masalan, ko'k rangni yaxshi ko'rasizmi? Ko'k bor. Yashil rangichi? Qora, qora rang yoqadi. Ko'p erkaklar qora rangni yaxshi ko'radi. Aha. Sariq rangichi? Bor sariq rangi. Kiyib turasizmi? Kiyib turaman. Ko'ynay bo'lganiki kiyiladi. Ha, to'g'ri. Bo'ldi, 3 minut bo'ldi. Bir pasda-ya? 3 daqiqa bo'ldi. Bo'ldi. Osonlagami savol berish? Yo'q, savol berish ham qiyin. Javob berish ham qiyin. Ular bu o'yinni o'tkazib, xohlasangiz ham, xohlamasangiz ham, ha yo'q demaydilar umuman. Demadi, lekin deyman deb turibdilar, lekin demayaptilar. Demoqchi bo'lib turibman. Demoqchi bo'lib turibsiz. Biz yengildik, Feruza. Ikkinchi shartimiz umumiy, turli vaziyatlarni aytamiz. Deylik, biz Feruza bilan g'ibatchilar bo'lamiz. Birinchisida g'ibatchi hamkasblar va siz bizni g'ibatchiligimizni bilib qoldingiz. Deylik, sizni yoki Muzaffarni g'ibat qilyapmiz. Qanaqa munosabat bildirishingizni ko'rmoqchimiz. Faqat haqiqatni gapirib, haqiqat, haqiqat, hech qanday andisha, uyat yo'q. Assalomu alaykum. Ha, buyuk. Buyuklar. Buyuklar. Bo'ldi. Boshqa nima demaysiz? Shunday chiqib turardim. Deylik, siz Muzaffar aka nima degan bo'lardingiz? Xolislar deb qo'yardim, bo'ldi. Nexsis. Bitta ursangiz kerak. Aynanlay deb qo'yardim, bo'ldi. Muzaffar aka, g'ibatchilarni qachondan boshlab buyuklar deyishni boshladik?
Yo, buyuklar deb boshlangani men o'zim bekorga buyuklar deb ketmayman sababi agar o'sha farosat, fahm, aql bo'lsa, darrov tushunib oladi. Chunki u buyuk bo'lsa, endi hammani g'ibat qilishi mumkin, hammani ustidan kulishi mumkin, menga hamma narsa mumkin, chunki men dunyoni ibn suqr ichib yorganman deganda tushunadi. To'g'ridan to'g'ri kimgadir aytganmisiz shu so'zni buyuk deb? Aytganman. Qanaqa qabul qilishadi? Endi tushunmagan u. Tushunmagan. Aynisa hozir mana bugundan keyin endi men tushunib qolib, balki qo'ng'iroq qiladi bir pastir yoki ertaga. O'shaning uchun buyuk deganmiding? Ha, men xursand bo'lib ketgan ekanman degan fikrlar ham bo'lishi mumkin. Bizda keyingisi GAI xodimiga. Voh, mana. Sizlarga qiyin bo'lib qoldi, kameralar bor endi. Yo'q, yaxshi bo'ldi. Mana hozir kameram ishlayapti. Muzaffar aka, bilasizmi buni? 5 daqiqaga uchirishimiz mumkin. Albatta, men shu 5 daqiqa. Shu narsaga men hayron qoldim. 5 daqiqa kechirasiz endi. Har xil sharoit, har xil vaziyat bo'ladi. Albatta, shuning uchun ham 5 daqiqaga ruxsat. 5 daqiqadan o'tib ketib qolsa-chi? Yo, 5 daqiqadan o'tsa, mana bu kamera markazga signal beradi va meni nimaga o'chirganimi sababi aniqlanadi. Shuning uchun ham juda ham yaxshi bo'ldi Muzaffar aka. Bilasizmi, o'zimiz ham juda ham xursand bo'ldik bu narsa o'rnatilganidan. Sizda qirinda o'tib ketyapsiz gaplar. Yo, o'zi biz bu taklif bilan chiqqanmiz. Mana shunaqa shu yerimizga kamera qo'yib bersanglar juda ham yaxshi bo'lardi degan taklif bilan chiqqandik. Nima uchun bilasizmi? Ba'zi haydovchilar bor-da, tuhmat qilishadi, yolg'on gapirishadi. Shuning uchun ham biz shuni o'zimiz taklif bilan chiqdik. Bu sizni ham qiynamayaptimi? Hech ham. Chunki men chunki siz qonun qoidaga rioya qilib haydaydigan haydovchiman men. Mashinamni o'tirib o't oldirishimdan oldin xavfsizlik kamarini taqaman men. Efirdasiz-da hozir hammasi. Yo'q, to'g'ri. Rostdan? Ha, rostdan. Rostdan. Hozir choydan keyin bir kuzatinglik, qanaqa? Bemalol, bemalol. Muzaffar aka, sizchi? Menda ham shu. Siz mana kamera taqqanimizga xursandmisiz? Xursandman. To'g'risini ayting. To'g'risi. Chunki mana o'zingiz bilmagan holda yoki shoshib turganingizda mana kechki payt tadbirlar ko'p bo'ladi, estradamiz vakillarida u yoqqa yugur, bu yoqqa yugur, haligi radarlar baribir xalaqit beradi-da. Yo'q, men umuman shoshmasdan harakat qilaman va mana shu kameralar borligi meni faqat xursand qiladi. Chunki men har doim haqiqat tarafdoriman-da, shuning uchun ko'p holatlarda bo'ladi-yu, baribir guruch kurmaysiz bo'lmaydi, shunaqa GAI xodimlari bor. Siz haq bo'lib tursangiz ham ba'zilari bor-da shu narsa. Ha, shunaqalar bor. Men yomon ko'raman shu narsani, shuning uchun kamera qo'yilganda men faqat xursand bo'laman. Lekin men rostdan ham GAI xodimi bo'lganimda mana shu ikkita muzaffarlarni yozgan bo'lardim. Eng qimmat bir jarimalarga tortgan bo'lardim. Keyingisi rahbariyatga. Rahbariyatga. Deylik, rahbaringizga haqiqatni aytib. Haqiqatlarni aytib tashlashingiz mumkin. Endi Muzaffarda rahbariyat bormi? Albatta, O'zbek konsert. Aa, O'zbek konsert. Qolaversa oila, oila ham bir rahbariyat. Oilada siz rahbar emasmisiz? Yo, rahbarmiz, lekin bizning ham rahbariyatimiz bor-da, baribir. Albatta, albatta. Bor, bor. To'g'ri. Muzaffar aka, O'zbek konsert vakili. Kechishga qabul qilindim. Nima degan bo'lardingiz menga? Xo'p, deb hech narsa demaymiz shu. Muzaffar aka, nima degan bo'lardingiz? Rahbarimga ham? Rahbarimga aytganlar, iltimos, olib kirilgan, oldingizga olib kirilgan proyektlarni hammasiga ham ruxsat bermang degan bo'lardim. O'zingiznikimi yo boshqalarnikini ham? Boshqalar, hammasiga ruxsat bermang degan bo'lardim. Yo, endi Muzaffarjon, qanday qilib bu ichida bir yaxshi lavhalar, yaxshi to'g'ri, hammasiga emas, 10 tadan 5 tasiga. Yo, balkim o'sha bir sal sustrog'iga ham ruxsat bersak, keyinchalik yaxshi bo'lib ketishi mumkin. Masalan, o'zingiz ham deylik, o'sha yoshlik paytingizda bir loyihani olib kirganingizda balkim ruxsat berishmaganda mana shunaqa bir darajaga yetmagan bo'lardingiz balkim. Endi to'g'ri. Bir tomondan to'g'ri, ikkinchi tomondan men har doim biron bir loyiha taqdim etayotganda mukammal qilib olib kiraman. Boshqa dardingiz yo'q, faqat shu. Shu. Faqat shu. Maosh masalasida to'xtalmadilar. Maosh nima u? Demak, maosh yaxshi. Muzaffar akam maoshga yashaydigan insonlar turiga kirmaydilar, chunki har kunlik maosh olishni yaxshi ko'radigan insonlardan. Nima bo'lganda ham biz davom etishimiz kerak. Qorni ochib ketdi. Ko'p gapirgan sari insonning qorni ochadi. Nimaga? Chunki ko'p gapirish bu inson energiyasini oladi. Eng dunyodagi qiyin ish bu gapirish. Inson energiyasini gapirishda yo'qotar ekan. Shuning uchun ovqat yeyishimiz kerak. Oshxonaga o'tamiz.
Biz oshxonaga tashrif buyurdik. Bizda surat bor. Ko'rsatasiz. Xon qizi. Xon qizi. Ha, xon qizi. Bo'lardi, ya'ni kichkina gulnora. Biz bog'chada o'ynab yurganimizda ushlab olardik-da, unda ushlamda, unda siz bir retchik. Sheri ham bo'lardi uni, sherini aytib uchirib olardik. Hozir tomoshabinlarimizga ko'rsataman xon qizini. Mana shuni hozir tashrif buyurgan mehmonlarimiz bizga tayyorlab berishadi. Bizda savollar bor, Feruza aytadi va mana shu savolni teskarisiga javob berishingiz kerak. Savolni javobi teskari. Javobi teskarisi. Ketma-ketlikda tayyor bo'lsangiz boshlaymiz. Boshladik, Feruza. Oshxonaga taom tayyorlash uchun kirib turasizmi? Ha. Umuman qadam qo'ymayman. Umuman-a? Dam olish kunlaringiz ham qadam qo'ymaysiz. Dam olish kunim bo'lmaydi mana. Ha, bo'lmaydi. Qaysi taomlarni juda ham ko'p iste'mol qilasiz? Men tug'ilgandan beri ovqat yemaganman. Umuman yemaysiz? Umuman. Tanlamaysiz ham. Ovqat yemaganman doma, tanlash huquqi ham yo'q-ku. Yemagan bo'lganda bitta tanlash huquqi bo'ladi. O'zi shunaqa odamlar bo'ladi. Muzaffar ham ovqat yemaydi. Aha. Ovqat yemaydi. O'zi mana o'zi tashqi ko'rinishidan ham bilinib turibdi. Ozg'insiz. Bir-bir ovqat yeb turing Muzaffar. Agar yo'q, mening semizligini qaranglar. Teskarisi gaplashing. Shukr ekam. Bu Muzaffarni oldida xijolat. Qaysi hamkasblaringiz bilan chiqishmaysiz? Men umuman hamkasblarim bilan chiqishmayman. Hech qaysi bilan chiqishmaysiz? Hech qaysi bilan. Mana. Hammasini yomon ko'rasizmi? Bitta. Ha, nomma-nom bo'lsa. Hammasini yaxshi ko'raman, hech qaysi bilan chiqishmayman. O'zimiz sanashni boshlaymiz. To'xtamurod aka, ustoz bilan chiqishasizmi? Chiqishmaysiz. O'zicha efirda ustoz deysiz-u, o'z ichingizdan bilaman-da. Bu yoqqa chiqqandan keyinchi jonimga tegib ketdi deb o'rgan paytlari ham bo'lganda. Nimaga unaqa yomon ko'rasiz To'xtamurod akam? Ustoz bo'lsalar. Endi tushunam ustozmi? Endi uyda o'tirsizlar demoqchisiz-da hozir. Ha, endi qaro odamga nima bor? Voy, yaxshimas lekin. Yana kimni yomon ko'rasiz? Dilshod akammi-chi? Ha, menimcha eng yomon ko'radigan hamkasblari Dilshod Mirzamurodov. Voy. Dilshod aka. Zafar aka sizchi? Men endi menga ham shunaqa savol bering. Men hozir o'ylasam, xo'p, deylik. Ulug'bek Rahmatullayev bilan munosabatingiz qanaqa? Yomon, juda yomon. Yomon. Nimaga? Kimda ayb bo'lishi mumkin Ulug'bek Rahmatullayevdami? Xo'p, kompozitorda. Ayb kompozitorda. Ha, deylik, yana kimlar bor? Doston Ubaydullayev bilan qanaqa munosabatdasiz? Eng yomon munosabatdaman. Voy, eng yomon munosabat aynan Doston Ubaydullayev bilan. Yana o'zi yomon ko'rganlaringizdan kimlar bor? Har kuni mana gaplashmaysiz. Ko'rishmaysiz. Bahrom Nazarov. Bahrom Nazarov juda yomon ko'raman. Tarbiyasini ham yoqtirmaysizmi? O'zini tutishi. O'zini tutishi, ayniqsa o'zini tutishi. O'zini tutishi muomala degan narsa yo'q. Muomala umuman yo'q. Sezganmisiz Muzaffar aka? Uni ustozi Alisher Payziyev. O'zbek estradasidagi eng xulqi yomon xonanda mana shu Alisher Payziyev. Bachkana. Bo'ldi, keyingi savolga o'taman. Nega yaxshi ketyapti? Ayol xonandalardan so'raylik, ayol xonandalardan. Muzaffar aka, ayol hamkasblaringizdan kimni yomon ko'rasiz? Men ayol hamkasblarim yo'q. Yo'q. Bitta telekanalda faoliyat yuritishadi, Feruza opa. Siz bilan loyihasini boshlovchisi, radio, tele boshlovchi shular. Men Feruza bonu bilan institutda birga o'qiganimga afsuslanaman. Ana. Muzaffar, sizchi ayol xonandalardan? Ayol xonandalardan Nilufar. Nilufarni. Shoqidan bo'lsin, shoqidan bo'lsin. Yomon ko'raman. Xarakteri yoqmaydi. Xarakteri ham yoqmaydi, o'zi ham yoqmaydi. Ashula yetishiga qanaqa baho berasiz? Ovoz bor deb hisoblaysizmi? Mana hozir Muzaffar. Ovozi gapiroling, bitta gapiring. Umuman yo'q. Umuman yo'q. Umuman ovozi yo'q. O'sha sizlar duet aytgansizlar, shunda yomon qiynalgansizlar deb eshitganman. Juda qiynalganmiz. Ovoz yoz studiyasi sizni asabingizga tegin ekanlar. Juda. Mana endi eslasam, hozir Muzaffar ukam bekorga bu narsalarga savol berishmayapti. Tez kunlar Telegramda dahshat narsalar tarqalib qolsa. Lekin mana mening guvohlarim operatorlar. Mana mening guvohlarim turibdi. Lekin Muzaffar akam juda ehtiyotkor inson, bilyapsizmi? Yo'q deb qo'ya qolyaptilar, xolos. Biror-bir insonni yomonlamayapti. Juda ehtiyotkor inson, chunki boshlaridan o'tgan. Feruza kengisi. Shu biznesdagi qaysi vaziyatlar sizni xursand qiladi? Sahnada yiqilchisi bo'lmoq. Voy. Osh qarsi bilan chiqdi. Shu ajli totgan fonogrammasi o'chib qolsa-da. Voy, yo'q, mikrofonni kimdir tortib olsa. Voy, ana maza. Ana. Yana qanaqa holatlar?
G'ibatlarni yoqtirasizmi? Show biznes vakillariga nisbatan tuhmatlar, mana bo'xtonlar bo'ladi-yu. Yo'q, yoqtirmayman. Yoqtirmaysizmi? Yoqtirasiz-ku, Muzaffar aka? Yoqtirmayman. Ha, yoqtirmaysizmi? Teskarisini javob berishim kerak-ku. Ko'rdingiz, qanaqa ishlab turadi. Hamma narsani teskarisini javob beradi. Balki o'zingiz ham shunaqa bir mishmishlarga sabab bo'lgan vaziyatlaringiz bo'lgandir? Umuman bo'lmagan. Umuman bo'lmagan. Muzaffar, sizda-chi? Qaysi show biznesi taraflari sizga xursand qiladi? Hamma taraflari xursand qiladi meni. Masalan, fonogramma orqali konsert berish yoki tadbirlarda ishtirok etish butun umrni fonogramma bilan o'tkazishni xursand qiladimi? Albatta. Xursand qiladi. Nima bor jonli aytib bilasizmi? Jonli aytib, nima keragi bor? Nima keragi bor? Ovozi qiyna. Fonogramma zo'r-ku. Ham toza chiqadi fonogramma. Ham toza, sifatli. Ham uyalib qolmaysiz. Uyalib qolmaysiz. Hech ham muammo bo'lmaydi. Tomog'im og'ridi demaysiz. Keyingi savol, o'zingizdagi qaysi xususiyatlar sizga pand beradi? Aravani quroq qochishim. Nima har doim yolg'on gapirasiz, Muzaffar aka? Kim o'rgatgan sizga yolg'on gapirgan har doim? Shunaqa bir rost gapirmagin deb. Kitoblarda o'rganganman. Ha, kitoblarda. Umuman o'qimaganingizdan-da bu. Umuman kitob o'qimagansiz? Nima u? Kitobmi? Mana bunaqa shaklda bo'ladi, turburchak shaklda. Buni olib o'qiladi, ma'naviy oziq olinadi, so'z boyligi oshadi, tafakkur, dunyoqarash kengayadi. Yo'q-e? Ha. Shunaqa narsa ham bormi, deng? Bor ekan, toba. Deng, bola bo'lib bilmagan ekanmiz, deng. Ana. Boshlovchi. Zafar, menga pand beradigan narsa ko'p gapiraman. Ko'p gapirasiz. Mana hozir ham sizdan kengalardan berdimyaptilar. Pand beradigan narsa. Turimiz hammasidan o'tib ketyaptilar. Juda ko'p gapiraman. O'zi boshlovchi bo'lish kerak ekan. Pand, pand deyman har doim. U bu xarakter bilan bog'liqmi yoki kimdir sizga shunaqa ko'p gapirgan deb bir urush bo'lgan joy bormi? Endi xarakterim shunaqa. Xarakteri shuna. Bolaligingizda ham shunaqa ko'p gapirganmisiz? Yo'q, bolaligimda gapirishim. Bolaligimda endi kamroq gapirganman bolaligimda. Katta bo'lgan sarim ko'p gapiradigan bo'lib qolganman. Va nihoyat so'ngisi, televideniya sohasida sizga yoqmaydigan jihatlar. Keling sal savolni boshqacharoq beramiz. Televideniyada sizga eng yoqadigan jihatlar. Voy, bir-biridan ko'chirishlar-da. Zafar akamni hozir savolni kutib turgandilar. Zafar akamni hozir qalblarida yotgan bir g'uborlarini qo'zg'atib yubordik. Mana shu ko'chirsa xursand bo'lasizmi? Voy, mashina gul o'sib chiqadi mashinadan. Ha? Zo'r qilishibdi deysiz. Yasha bor, qotirib bor deyman. O'zi sizdan qancha narsa ko'chirishgan Muzaffar aka, mana loyihalaringizdan. So'rab ko'chirishganiga qoyil qolaman lekin. Yo'q, shunaqangi so'rashadiki, unga xarajat qilib olib kelib, iltimos mana shu narsangizni olaman deb so'rashadi. Siz ham keyin ruxsat beraverasiz. Voy, olay, ishlatma, go'ringni orqalab ketamanmi deyman. Demak, televideniya sohasida Muzaffar akamni ko'chirish, ya'ni bir-biridan olish yoqar ekan. Sizgachi? Menga ham shu. O'g'irlash, o'g'irlash. Plagiat. Yoqadimi? O'zingiz ham yoqadi. Shunaqa qilib turasizmi? Mana albatta, mana deyarli hamma. Hamma shunaqa qo'shiqlarim hammasi o'g'irlangan. Lolajonni kimdan o'g'irlagansiz? Lolajonni Loladan. Loladan. Ismini ham bilmayman. Ha. So'ramasdan qolgan, shu internetda eshitib qolganman. Yo'q, qolgan. Tez shuni yozib olganman. Ismini ham qiziqmaganman kimligini. Muzaffar, sizniki tayyor bo'ldimi? Ha, meniki allaqachon tayyor bo'lgan. Boshsiz xon qizi yasadi. Nega bosh yo'q? Meniki, yo'q, meniki xon qizi qalbasam boshida o'xshata olmadim xon qizini. Mikki Maus qo'ya qoldim, keyin bolajonlarimiz mazza qilib qiziqib yesin deb. Feruza ko'rsating. Marhamat. Ko'rsating. Mana. Muzaffar Mirzarahimovich. Mana. Dediz. Mana. Mikki Maus dedingiz. Mana. Quloq emasmi bu? Ha, mana bunday bo'lishi kerak edi shu. Ha, ana endi o'xshadi. Ana endi o'xshadi. Mana Mikki Maus. O'xshadim. Mana. Muzaffarbek Mirzabekov tayyorlagan xon qizi. Ana. Qadrli do'stlar, ko'rsatuvimiz davom etadi va biz mehmonlarimiz bilan va nihoyat suhbat kursiga yetib keldik. Lekin men hozir bir narsani tushunmayapman. Muzaffar aka, menimcha siz joyingizni adashtirib qo'ydingiz. Yo'q, joyimni adashtirganim yo'q. Bugundan boshlab yangi boshlovchi. Voy, voy, voy. Men ham boshlovchiman. Bilamiz. Bugungi mehmonlarimiz Muzaffar Mirzarahimov va yangi mehmon tanishtiramiz. Sardor, nima qilganingiz bu o'tin joyingizga?
Rasmi meni bugun mehmon sifatida taklif etishgan. Opa, qo'ysizchi shu kamida endi. Yo, rostdan, marhamat, savollaringizni bo'lsa berishingiz mumkin, vaqt ziq. Siz o'zingizni mehmon sifatida his qilmoqchisiz. Siz bitta boshlovchi bo'lingda, savol bering, biz uchalamiz javob beramiz. Qanday yaxshi, Muzaffar aka, ertaroq kelmaysizmi? Shu kunlar ham bor ekan-ku. Voy, baxtliligini chaqirish kerak. Voy, kechib yordi, ko'rdingizmi? Ana, kechib yordi. Shirchoydan oling, shirchoydan. Xo'sh, so'rovnoma o'tkazamiz hozir. Oxirgi marta. Ha. Ketma-ketlikda javob berasiz. Demak, birinchi savol, oxirgi marotaba. Men ham javob beramanmi? Mayli, sizga ham ruxsat bugun, mehmonsiz. Mehmonman bugun. Oxirgi marotaba kimning kayfiyatini ko'tardingiz? Oxirgi marotaba? Men hozir uydan kelayotganda farzandlarim kayfiyatini ko'tardim. Mana men tomosha qilayotgan yaqinlarimiz, qadrdorlarimiz bilishadi. Deyarli hammalarining kayfiyatini har doim ko'tarib yuraman, har doim. Ko'p gapirasiz, shuning uchun. Bu nimaga uchun bu? Mana siz gapingizni kayfiyatingizni ko'tardim hozir. Mana, ana ko'tardim. Men bilasiz, Feruza, Shirchoy dasturini ko'rayotgan yurtdoshlarimizning kayfiyatlarini ko'tardim. Meni ko'rishlar bilan kayfiyatlari ko'tarilib ketdi. Shuncha keng savolga bemalol o'tsangiz bo'ladi. Mayli. Davom ettiramiz. Oxirgi marotaba kim bilan sayohatga bordingiz? O'zim borib keldim. Sayohatga emas, endi ham sayohat, ham ijodiy safar. Ijodiy safar vodiyga, Andijonga borib keldim. Poyezdda mazza qilib, xayol surib. Sizchi? Men 2 kun oldin onam bilan vodiyda Qo'qon shahriga aylanishga borib keldik. Shu 2 kun oldin. Yaxshi. Siz این پلاسمه اوت که اینکونه سمالویت کنده خبریز با وای به خبته یوروپا بویلن آخرگی مراتبه کمدن دکی اشتینگیز آخرگی مراتبه آیم ندن خچان اشتیز کیچه نمگه اوش سوغانه بیرمدین دیدلامه یک نمگه گلسوگین توغلب ترمدین ایتادگین آدم یو مسنگه آنه بیام دکی مزفره کسیز چه من اکم دن نمیگه اغلا دیندن یا دکه دکه دیگن سوال لرگه جا اکم دن خزل بلن کپ بیرمه یا یا اونا خدم باشکه موضوع ده باشکه موضوع ده جده کپ دکه اشتا من اکم دن خواب دوام ایتمز میخشون در دکه اشتا مگم من کنه قصه که بولش ممکن بست بگن اشتا ده بارب Bugun eshitsam kerak. Balkim eshitsam. Oxirgi marotaba kimga yolg'on gapirdingiz? Sizlarga? Qachon yolg'on gapirdingiz? Yaqinda. Oshxonada turganda. Nima deb aldadingiz bizni? Nima deb aldadingiz? Qancha yolg'on gapirdim u? Uni yolg'on deb. Ular rost gapladi. Siz hozir u gaplarni yolg'on deb. Bular o'ylashyapti-ki, o'shani qo'yishadi. Biz haliga yolg'on javob berishingiz kerak degan iborani olib tashlaymiz mana tajdim Zafar aka. O'shancha aytaman deyman, butinib kesolabsizlar o'shancha mana hozir tasdiqlab qo'ydim, men ham hozir yolg'on gapirdim, birinchi daqiqa oldin. Nihoyat so'nggisi, oxirgi marotaba qaysi ustozingizdan xabar oldingiz? Ana. Jiddiy savol. To'xtamurod aka Azizovdan. Deyarli biz har kuni gaplashib muloqot qilib turamiz. To'xtamurod aka bilan. Mana kecha kuni gaplashdik, qo'ng'iroq qildim. Ertaga bir yig'inimiz bor. Mani olib ketasanmi yo sen olib ketaymi dedi. Yo, ustoz, sizni olib ketaman dedim. Zafarjon, kecha kechqurun. Endi mana shu san'at sohasida, qo'shiqchilik sohasida menga shu yo'l yo'riq ko'rsatib, menga ko'p narsalarni o'rgatgan Qadirdon akam bilan kecha kechki ovqatni birga tanavvul qildi, tushib keldi hayolimga birdaniga. Bir maktabda o'qitgan, bir oriygohda o'qitgan o'qituvchilarni ham. Endi men shuni odat qilmoqchi edim. Ancha bo'ldi, odat qilmoqchiman. Odat. Men endi Qo'qonda o'qiganman-da endi maktabda. Men o'zim masofa bo'lganim uchun juda uzoq bo'lgani uchun ancha bo'lgan endi ularni. Men haligi turadigan manzillarni ham bilmayman-da. Shuning uchun mana ko'rayotgan bo'lsa, gapiring bir dastur orqali men ustozlarimga mani birinchi sinfda ustozlik qilgan ustozim Muqaddasxon o'qituvchimizga
سلام می‌ولم قلم. آتلر ایسیدی. آتلر. فقط دست به سگ که اتر احمد وقتی که نیستیون تربیه بیارگانشون سگ مینه دارچلی بلدرم. خانی افیر آرکالی مینده. برنش استاد خم من است ولاده. من یه برنش نفت وقتی استادم زمرو تپم شخص تپم عمرلر ازا بسی ایلایم. هر دایم یخشیم اوشل بزن خولم سگ خلم تو قذب اقش ورگ چکنگن. اقش که میخر ایقات چکنگن. Құдағы шүкір үшін қадар жеді үйіріміз. Қап, біз давам етшіміз керек, мекмаларымызге кәтті рахмат. Сардар, тәйер мұсыз? Немеге тәйер болышым керек еді? Фақат ва фақат хақиқатна айтышке соз берейін. А, көрсәту, соңғы да жауап беремін дегенді ма? Қап, қаракет қылыма, қаны сауыл берейінші? Хош, мен білін башлаушылық қылыш яқады ма? Базан, ха, базан, Қайсы одатларым яқады? Яқады? Кейінгі савал? Қайсы одатларым яқмайды? Білес мү? Қос тұқтамас сіз кере? Жүдейен бір көп гепірадген инсансыз, жүдейен бір өзіңізіне яқшы көрадген инсансыз, жүдейен бір садды көрінішке қаракет қыласыз, лекін جود ساده ایماسس بر آواز اینگز بول مسخم از اینگز نه آواز بار لر دیک کرست اساس خازدر بو جواب لر خام است تیسکیارس بول لب چون نکام یا تیسکیار با یاش کنده بول گند لیکن یا خازدر سیزم اوش اون اسلب تیسکیار جواب بیاری یا بلسم چونکی بلما سس حقیقت نت آنالش نیام کور اساس یا بلسم سس میگه اتیس خام مسنا وجدانان تو را ایکن دیدیس لیکن سس یالخون گپرش نیاش کور اس کو یا بلسم من هیچ کچان ایفیرده یالغان گپرگن انسان امس من بو جایده ساکن قشق گیتده رحمت بولدم جواب بیردم شون نقا تعرفلر اشتمنده مو ما اولمه گندم کونی جایگه چشتو ما؟ کونی جایگه چشتو ما؟ ها اند چشتو خاطر جم بولدیز ما؟ رحمت سیز خاطر جم بوسیز خممز خاطر جمز ستودیمز خاطر جم اپیراترلارمز ریجیسورلارمز مؤلفلارمز خاطر جم بگن بزنه تاماشه قلگن و شرچه های دستور بلند هفتهن این ایلک کنونه قرشوالگن عزیز یورداشلارمز دخم هیچ قچان خاطر جم لیک ترکیت مسن عزیزلر هیچ قچان حقیقتنی ایشتشدن و حقیقتنی ایتشدن qo'rqmang. Shunda o'zingiz va o'zgalar oldida yuzingiz doimo yorug' bo'ladi. Siz bilan dushanba tongida Feruza va Sardorbek bo'ldik. O'zingizni biz va yaqinlaringiz uchun asrang. Shirchoy yorqin lahzalarga boy.